Assalomu alaykum, Arzona Avto Uz kanali obunachilari. Xo'p, hafta kuniga yakshanba Farg'ona mashina bozoriga yetib kelganmiz. Sizlar uchun Damas narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Kanalimizga yangi hozir bitta like bosib qo'yamiz. Qani ketdik. Xo'p, akalar, 500 dollarga Damas eshitganmisizlar? Ko'kidan 2000-yil ekan. Xo'p, ichki holatlariga kelsak, ichki holat taqib qo'yishgan barlari bor, poliga yo'q, orqasiniki bor ekan. Rasxodlari bor, ozmoz o'ziga sarflaysiz, salondan mashina olib chiqasizlar, sal sarflanadi. Yashil, ko'k rangda ballonlarga kelsak, ballonlari ham yaxshi holatdagi. Olasiz, minasiz. Ja kira qiladigan ahvolda emas, ammo dehqondiboy qiladigan mashinada. Kraskalari polniy, 2000-yil. Oldi orqasi butunmigan? Oldi orqasi pechat deyishyapti. 500 dollar bersiz 6 oyga halol narsa savdomi, 1 yilmi? 1 yilga halol narsa savdoga chiqaverar ekan. Xo'p, naqqa 2200 dollar kami bor deyishyapti. Telefon nomer 94 396 41 44 telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Xo'p, yana bitta cho'chka Damas chiqib qoldi 2008-yil. Holatlar chexol polilar bor, to'shaklarga solingan, barlarigacha bor. Orqalari. Moslar tinch deyapti, hech qanaqa mosda ovozi yo'q ekan. Dehqonni boy qiladigan mashina. To'rala baloni ham yangi taqilgan. Ishlar. Oldidan ko'rinishlari mashina. Olasiz, minasiz. Bo'ldi, qachon qayta ko'rishamiz? Narxi 2500 dollar ustiga qo'shilsa gaplashilaverar ekan. Telefon nomerlar 90 309 70 36. Telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Xo'p, akalar, 2012-yil Damas chiqib qoldi yana bitta. Orqa oldisi butunidan so'ragan obunachilarimiz uchun holatlariga chexol polilar bo'lgan. Maytafonlargacha bor. Barlar qo'yilgan. Most ovoz yo'q ekan. Bor. Bormi? Nechidan keyin? Sal-pal bormi? 70 dan. 70 dan keyin gulxo'y ovozi bor. To'rala baloni ham yangi ekan. Kraskalari mashetida bor deyishyapti. Tekshirtirib olaverasizlar. 2012-yil. Narxi 3200 kami bor. 3200 dollar kami bor ekan. Variant barter. Faqat naqd pul. Faqat naqd pulga ekan. Telefon nomer 90 309 70 36. Telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Xo'p, yana bitta arzonroq Damas bir chiqib qoldi. 97-yil dedingiz-a? 97-yil ichlari. Chexollari bor, posti yo'q. Maytafonlarigacha bor. Orqadan ko'rish. Xo'p, ballonlari ham o'rtacha holatda turibdi ekan. Oldi orqasi butun. Kraskasini egalari bilmas ekan anig'ini. Mencha deyisholmaydi. Moslari tiniq deyishyapti. Dehqonni boy qiladiganidan. Narxi 1,5 ming dollar kami bor. Telefon nomer 90 162 04 03. Telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Ikkala 2009-yil Damas 2900 ga sotildi. Xo'p, yana bitta Damas chiqib qoldi 2010-yil. Kraskalarni tekshirtirib olasizlar, anig'ini bilishmaydi. Ichki holatlar, chexol polilar bo'lgan, akkuratni minadigan mashina ekan. Mana ichlari. Sepilmagan ichlari. Akamiz aytyapti, oldi orqasi butun deyaptilar. Orqadan ko'rinishlari, mashina tiniq turibdi. Balonlari o'rtacha holatda to'ralar baloni ham. Ortiqcha rasxod qilmaydi? Yo'q, rasxod yo'q. Rasxodlari yo'q. To'rtta balon qo'yib olsa o'ziga. Bitta balon qo'yib olsam, bo'ldi. Ortiqcha rasxod yo'q deyishyapti. Bo'lsa qilib bo'lgan ekan. Mostda 80 dan 90 ga o'tishda sal bilinar bilinmas ovozi bor ekan. Kelishilgan holda barterlar bo'ladi. Narxi bo'lishi 2800 edi. Naqd puli bor odamga Naqd puli barter ham borga bo'laveradi. 2800 ekan. 1-2 oy anaqasi ham bormi? Puli yetmay qolsa Bankka beraveradi. bank bo'laverar ekan. Telefon nomer 88lik 88lik 044 044 18 89. 1889 telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Hozir bitta like bosib qo'yamiz. Xo'p akalar, yana bitta 2008-yil cho'chka Damas. Holatlari ekan. Ichlari. Balonlari ham o'rtacha holatda, almashtirib olsalar ham o'zlari uchun yaxshi bo'ladi. 2008-yil. Oldi orqasi butun kraskasi anig'ini bilishmasa egalari. Xo'p, akalar, chexol poli savolasizlar o'zlari uchun. Hozir salonda olib chiqsalar endi sarflanyapti. Mashina ishga tayyor, arzonidan. Minasiz bo'ldi. Ortiqcha rasxodi yo'q, bo'lsa qilingan ekan. Narxi $2300 kami bor deyishyapti. Tog'a telefon nomer 93lik 595 55 61 telefon qilib baraka qilib olishlaring mumkin. 2005-yil Damas 1. Ichlari, chexollari bor, barlari bor. Poligi yo'q ekan, savolasizlar. Orqalari. Kraskasi qancha edi? 15%. Tekshirtirib olishaveradi. Oldi orqasi butun. Balonlari egasi. Balonlari endi. Shumka bo'lgan-a? Shumkalar bo'lgan ekan. Mashina ishga tayyor, minsiz bo'ldi. Ortiqcha rasxodi yo'q. O'zi uchun $1-200 sarflab ag'bag'in to'g'rilab olsa, cho'tki mashina bo'lib qoladi. Narxi 2500 dan kami bor edi. 2500 dan kami bor. Variant barterlar bilan. Yo'q. Faqat naqdi. Faqat naqdi. Telefon nomer 88lik 956 56 95. 56 95 telefon qilib baraka qilib olishlari ham mumkin. Xo'p, akalar, videoni shu joyda to'xtatamiz. Video yoqqan bo'lsa hozir bitta like bosib, fikringlarni kommentariyaga yozib ketamiz. Videoda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Like bosib, kommentariyaga fikrlarni yozib ketinglar. Kanalga obuna ham bo'lib qo'yinglar. Farg'ona mashina bozorida syomkadan.